Misol uchun Java'da kod yozyapsizlar, Java'ni JDK'sini o'rnatishingiz kerak va sizlar o'rgangan sari o'zingizga ishonchingiz ortib boraveradi. Sintaksisini o'rganganingizdan keyin qiyin bo'lmaydi deb o'ylayman. Kod yozmani shunaqa narsa chiqarib ber, o'tgan darsda o'tgan edim senga desanglar, o'ylab o'tiradi. Va Foundation kursidagi Python kursini o'zini tugatsanglar, Windows uchun istagan applikatsionlarni qilishingiz mumkin. 4 tagina yoki 5 tagina satr kod bilan sizlar Windowsda xohlagan kodinglarni yozishingiz mumkin. Najot Ta'lim. Foundation ichida nimalar o'rgatilishi haqida qisqa tushuntirib berdim. Endi bularga to'xtalishimiz kerak ozgina. Aynan nima uchun o'rgatilayotgani, qancha vaqt o'rgatilishi, bolalardan kelgan savollarga qarab, lo'nda qilib bular haqida o'rtacha qisqagina javob berishga harakat qilaman. Demak, Foundation kursida C dasturlash tilidan oldin bolalarni dasturlash tiliga tayyorlash kurslari o'tiladi deb tushunsanglar bo'ladi. Ya'ni misol uchun kimdir endi notebook oldi, o'ylashi mumkin, men hali notebookda ishlashni bilmayman, ya'ni umuman olganda tizimda ishlashni bilmayman. Nima qilishim kerak degan savolda juda ko'p inson bergan. Ya'ni misol uchun shunaqa insonlar ham bo'lgan, kompyuterni tushunadi, lekin terminalni och desa, terminalni ocha olmaydi. Yoki shunaqa insonlar bo'lgan, kompyuterda ishlab yurgan, Excelda, Wordda kod yozib yurgan, lekin brauzerda, internetda kirib, Google'da qisqagina search qila olmaydi, ya'ni qidira olmaydi. Shularni hammasini sizlar Foundation kursini ichida o'rganasizlar va sizlar bu kursni tugatganingizdan, 15 kunlik kursni tugatganingizdan keyin o'zingizlarning kompyuteringizda to'liq ishlay olasizlar. Ya'ni kerak bo'lsin Wordda ishlaysizlar, kerak bo'lsin Excelda ishlaysizlar, Photoshopda ham ozgina ishlashni o'rganasizlar. Undan tashqari bu dasturlarni o'rnatishni o'rganasizlar. Eng muhim taraflardan bittasi shu. Misol uchun Java'da kod yozyapsizlar, Java'ni JDK'sini o'rnatishingiz kerak. Bilmayman, Java ham bormidi, Java ham bormidi, bilmayman uncha. O'shalarni o'rnatishingiz kerak. O'shalarni ham o'rganasizlar. Yoki Android uchun kod yozmoqchilar, Android Studioni o'rnatishingiz kerak. Uni ham o'rnatishni o'rganasizlar. Ya'ni eng kichik narsalardan boshlab kompyuterda ishlashni to'liq o'rganasizlar. Bu degani sizlarga bonus sifatida, ya'ni dasturlash tiliga boryapsizlar sizlar, lekin biliminglar yo'q, boshqa joylarda bilmayman qanaqa, faqat to'g'ridan-to'g'ri direkt dasturlash tili o'rgatilishi mumkin. Lekin sizlar Foundation kursida boshlanishini o'zidan kompyuter savodxonligini olasizlar, ana undan keyin qisqa muddat albatta zerikmaysizlar, undan keyin C dasturlash tili boshlanadi sizlar uchun. Demak, C dasturlash tili boshlangandan 1 oy davom etadi. 1 oyda endi o'rtacha 12 ta dars deb hisoblayapman. 10 ta yoki 12 ta dars bo'lishi mumkin. Va bu 10 ta 12 ta dars mobaynida sizlar C dasturlash tilini to'liq o'rgana olasizlar. Ya'ni tajribali bo'lmasanglar ham to'liq o'rgana olasizlar. Xudo xolasa, qo'shimcha algoritmlari bilan bu kurslarning orasida juda ham ko'p masalalar bor. Masala yechishni o'rganasizlar, misol yechishni o'rganasizlar, o'zingizlar fikrlashni boshlaysizlar sekin-sekin. Undan tashqari har haftada testlar olib boriladi va bu testlar sizlarni sinab boriladi. Ya'ni sinash uchun olib boriladi va bu testlardan o'tishinglar bilan o'sha gruppada qolgan holatda nima qilasizlar? Davom ettirasizlar. Agar testlardan o'ta olmadinglarmi, bitta oldingi gruppaga, ya'ni bitta orqadagi gruppaga o'tkazasizlar. O'sha narsani to'liq o'rganasizlar yoki uyda o'zingizlar zadacha qilib ishlaysizlar, ustingizda ishlaysizlar, mukammal bo'lasizlar, ana undan keyin davom etasizlar. Bu degani xuddi bilmayman, instadagidek o'rtada nazorat ishlari bo'ladi, bilmayman, testlar bo'ladi va hokazo shunga o'xshagan narsa bo'ladi va sizlar o'rgangan sari o'zingizga ishonchingiz ortib boraveradi. Agar sizlar chindan ham ITni o'rganmoqchi bo'lsanglar, vaqtingizlarni shunga ajratayotgan bo'lsanglar, demak testlardan muntazam tarzda o'tib borishingiz kerak. Chunki testlar sizlarni o'rgangan narsalaringizni chindan ham o'rganganinglarni ham bizga isbotlaydi, ham o'zingizga isbotlaydi. Bu testlarni o'rtada qo'shilganining asosiy sababi shu. Juda ko'p kishi boshida o'qituvchi o'rgatayotgan narsani yoki videorolikdan ko'rayotgan narsasini bir marta ko'radi, keyin o'ylaydi, bo'ldi o'rgandim deydi. Keyin kodga qaragan paytda tanishdek ko'rinadi, bo'ldi men buni tushundim, shunaqa qilinar ekan deydi. Lekin agar bitta kompyuter bersanglar qo'liga va kod yozmani shunaqa narsa chiqarib ber, o'tgan darsda o'tgan edim senga desanglar, o'ylab o'tiradi. Nima qilishim kerak ekan deb shpargalka qidirishga harakat qiladi. Ya'ni eski darsim qayerda ekan deb darsni qidirishga harakat qiladi. Nima uchun bilasizlarmi? Sababi kod yozmagani. Agar o'qituvchi doskada bergan yoki o'qituvchi sizlarga uyga vazifa sifatida bergan kodlarni muntazam tarzda u telefoningizda bo'lishi mumkin, laptopingizda bo'lishi mumkin, farq qilmaydi u, xohlagan joyda. Agar kodni yozib boraversanglar, ikki taraflama o'rgangan bo'lasizlar.
Ya'ni uch taraflama degan bo'ladi. Birinchisi o'qituvchi sizlarga o'rgatgani, ikkinchisi o'zingizlarga o'rgatganinglar. Ya'ni sizlar o'qituvchining kodiga qarab, yoningizga laptopinglarni ochib, kod yozyapsizlar. Ya'ni o'zingizlar yana bir marta o'rgatyapsizlar. Undan keyin kodinglarni yana bir marta o'qib chiqsanglar, uch taraflama nima deydi? Chiroyli dars bo'ladi sizlarga. Ya'ni uch taraflama o'rgangan bo'lasizlar. Yani yodlaysizlar o kodni, to'g'ri yodlaysizlar va ishlatishni boshlaysiz kodni. Kodni o'rganish bor, uni ishlatish bor. Sizlarga biz ishlatishni o'rganamiz. Uni o'rganishni documentationdan ham o'rgansanglar bo'ladi. Agar documentationdan o'rganib bo'lganda bizga ehtiyoj qolmas edi. Documentation sizlarga o'shalar nima edi, qanaqa ishlatiladi, shularni ko'rsatadi va biz qayerlarda ishlatishni o'zimiz tajribamiz bilan birga ko'rsatib boramiz va bilmayman, buni bilganingizdan keyin juda oson o'rganishni boshlaysizlar. Ya'ni men tajribamdan bilaman, eski o'quvchilarimda shunaqa holat kuzatilgan. Boshida shunaqa dars o'tishga harakat qildim. Ya'ni misol uchun, oddiy misol, listlar, HTMLda listlar degan narsa bor. U listlar vaqti kelib menyularda ishlatiladi. Ya'ni oson, eng osonini tushuntirdim sizlarga. Menyularda, misol uchun, veb saytlarning tepasida menyusi bo'ladi, bilasizlar? Shu menyularda ishlatiladi. Boshlanishida o'quvchilarimga uni qayerda ishlatilishini emas, faqat qanaqa ishlatilishini o'rgatganimda, o'quvchilar bir marta ishlatib ko'rdi, ikki marta ishlatib ko'rdi, uch marta ishlatib ko'rdi, 2-3 kundan keyin esidan chiqib ketdi. Lekin men shunaqa narsa deb ko'rdim ularga, ya'ni boshqa dars o'tayotganda, bu list dedim, dedim, ertaga biz menyularda ishlatamiz buni dedim. Keyin pastda agar biz batnlarni ketma-ketligini chiqarmoqchi bo'lsak, unda ham ishlatamiz dedim. Ya'ni agar rasmlarni ketma-ketligini chiqarmoqchi bo'lsak, undan ham ishlatamiz dedim. 2-3 ta misollar berdim bolalarga va o'sha misollarni nima deydi, real hayotda, ya'ni haqiqiy hayotda qayerlarda ishlatilayotganini ko'rsatib berdim. Keyin o'quvchilar ha dedi, bu shu yoqda ishlatilar ekan deb fikrlashni, ya'ni shuni shu vaqti kelganda shu yoqda ishlatar ekanman degan o'ziga javob topishdi va undan keyin o'rganishlari 2 barobar oshdi. Ya'ni o'qituvchining asosiy vazifasi tajriba bilan o'quvchini tajribasi orqali o'rgatish va tajribasini bo'lishish deb o'ylayman. Eng asosiy sabablardan bittasi ham shu o'quvchilarga dars o'tayotgani. Demak, endi kelaylik Cdan keyin, ya'ni 10 kun yoki 12 kun nima deydi, hard work qildinglar, ya'ni qattiq ishladinglar, Cni o'rgandinglar. Endi yelkalaringdan tog' ag'dariladi, chunki sizlar Pythonga o'tasizlar. Pythonga o'tganingizda bilasizlarmi? Cda semicolon degan narsa bor, bilmayman, braces degan narsa bor, brackets degan narsa bor, scope degan narsalar bor. Sizlar Pythonga o'tganingizdan keyin agar ingliz tilida 2-3 ta keyword bilsanglar, Pythonda bemalol kod yoza olasizlar. Va sizlar Cda o'rgangan narsalaringizni shundoq qiyin narsaligini ko'rasizlar, Pythonda shunaqa ham maza qilib o'rganasizlar. Unga mana o'rgatishim kerak bo'lmaydi. Men o'rgatmasa oldi o'zi qiziqishni boshlaysiz, bilmayman, motivatsiyalaring ko'tariladi va bir oyga ham yetmagan vaqtda sizlar Windows uchun application chiqarishni boshlaysizlar. Tkinter bilan yoki PyQt5 ishlatamiz. Undan keyin bilmayman, frameworklarni o'rganishga harakat qilamiz. Matplotlib bor, undan tashqari Pandas bor, bilmayman, ya'ni shunga o'xshagan bir dunyo kutubxonalar bor, oson bo'lgan. Shunaqa kutubxonalarni o'rganasizlar va ular nima uchun kerakligini o'rganasizlar. Ya'ni bitta kutubxona kerak bo'lar ekan mobil application chiqarish uchun, bitta kutubxona kerak bo'lar ekan algoritm chiqarish uchun, bitta kutubxona kerak bo'lar ekan bilmayman, Windows uchun application, Windows uchun dastur yozish uchun kerak bo'lar ekan, fikrlashni boshlaysizlar va Pythonda kodlar juda oson yoziladi. Ya'ni Pythonda kod yozishinglar ham shart emas deb o'ylayman. Chunki juda oson narsa. 2-3 ta inglizcha so'zlarni yonma-yon qo'yasizlar, o'rganibsizlar, qarasanglar. Ya'ni buni Pythonni o'rgatganimiz asosiy sabab, Pythonning hamma yo'nalishi bor. Xohlasanglar mobil application yozasizlar. Ya'ni bu urfda emas, lekin hozirdan aytaman, mobil application Pythonda yozilmaydi. Ya'ni yozish mumkin, lekin yozilmaydi deb aytyapman sizlarga. Ikkinchisi, web dasturlashda ommalashyapti sekin-sekin. Uchinchisi, Pythonni Windows uchun applicationlarda foydalansanglar bo'ladi va 4 tagina yoki 5 tagina satr kod bilan sizlar Windowsda xohlagan kodinglarni yozishinglar mumkin. Botlar yozishinglar mumkin, avtomatlashtirishinglar mumkin botlarni yoki bo'lmasa savdo komplekslari uchun nima qilib berishinglar, applicationlar qilib berishinglar mumkin. Bilasizlar, savdo komplekslarida bor. Men o'zim ham yozib berganman undan. Hisob-kitob qilib beradi, chek tekshiriladi. Chek, misol uchun chek bor, misol uchun telefoningizda hozir chet elda juda rivojlandi. NFC degan narsa bor. Telefoningizda xuddi Bluetoothga o'xshagan narsa va sizlar hozir kartalarda ishlatyapsizlar, avtobus, metro kartalarida ishlatyapsizlar buni. Men ham ishlatyapman. Ya'ni sizlar endi borib naqd pul to'lashinglar shart emas. Shundoq kartani olib borasizlar, qo'yasizlar, sizlardan pulinglarni yechib oladi. Va sizlarga oddiy misol keltiraman. Xuddi shunga o'xshagan cheklarni metroda ham ko'rgan bo'lsanglar kerak. Chekni shundoq ko'rsatadi, o'tib ketadi. Xuddi shu applicationni Pythonda qilish
Agar foundation kursini tugatsanglar 10 daqiqa vaqtinglarni oladi. Eng ko'pi bilan. Chunki 10 daqiqa deganim sababi sizlar o'sha agar bilsanglar 2 daqiqada kodni yozib olasizlar. Endi bu juda professionalcha bo'lib ketdi. 2 daqiqada yoza olaman men, chunki uni yodlaganman, 2-3 marta ishlatganman. 8 daqiqa vaqtinglar kamerani to'g'irlashiga ketadi. Ya'ni kameram qayoqda tursa yaxshi bo'lar ekan, kameram qayerda tursa, ya'ni zoom'i qanaqa bo'lsa, kodni tez o'qir ekan. Bitta qilishinglar kerak bo'lgan tarafi shu. Yoki Pythonda agar sho'ng'imoqchi bo'lsanglar, artificial intelligence, ya'ni sun'iy ongga sho'ng'ishinglar mumkin. Bilasizlar, Elon Musk oxirgi martda chiqargan ana yangiligi Neuralink bo'ldi, ya'ni miyaga chip o'rnatiladi. U miya faoliyatlarini chipga uzatadi, chip kompyuterga uzatadi. Bu degani kelajak degani, ya'ni bir kun keladi, biz chiplarimiz miyamizda bo'ladi. Kompyuter ham kerak bo'lmaydi bizga. Даже ko'z o'ynaga ham kerak bo'lmaydi agar linzalar chiqsa va kompyuter qurilmalaridan voz kechiladi. Telefon apparatlaridan voz kechiladi. O'sha vaqtlar keladi. O'sha vaqtda bilmasam, o'sha vaqtga moslashtiriladi Python sizlarni moslashtiradi. Chunki artificial intelligence da qilayotgan ishlarni 70% Pythonda qilinadi, 30% bilmayman, balki R da qilinar. Juda kam foizi boshqa tillarda qilinishi mumkin. Ya'ni artificial intelligence, sun'iy ong C da ham qilinishi mumkin. Boshqa tillarda ham qilinishi mumkin, lekin bularning orasida eng ko'p kutubxonasi bori Python. Bu Pythonda yozilgan kutubxonalarning hammasi ham C da yozilgan. Ya'ni menimcha, meni tushundinglar, ya'ni Pythonni o'rganishinglarning sababi sizlarga IT texnologiyalarini to'liq o'rgatar ekan. Pythonni rivojlanayotganining sababi ham shu. Ham oson yoziladi, ya'ni oson yoziladi deyapman. Python oson til emas. Python oson yoziladi, sintaksisi juda oson. Lekin boshqa tillardan farqi yo'q. Ular ham bir xil, ya'ni mantiqni tushunsanglar, sintaksisini o'rganganinglardagi keyin qiyin bo'lmaydi deb o'ylayman. Chunki matematikasi yaxshi bo'lmagan bolalar ham algoritmlarni o'rgana oldi. O'zim o'rgatdim va artificial intelligence dan, ya'ni sun'iy ongdan chiqqan vakansiyalarga sekin-sekin tayyorlanib borishyapti. Va aytmoqchi bo'lgan narsamni hammasi shu 100 taniydigan sxema bo'ladimi yoki umuman olganda sun'iy ongda ishlatiladigan qanaqa sxema bo'lsa hammasini Pythonda yozasizlar ertaga, menga ishonaveringlar. Undan tashqari bilasizlar, yaqinda bitta maqola ko'rdim, Najot Ta'limda edi yoki qaysidir Telegram guruhida edi. Netflix haqida gapirishibdi. Netflix haqida oldindan anchagina gapirgandim. Netflix bilasizlar, ya'ni film ko'rsatadigan anaqa platforma va insonlarni zeriktirmaydi. Ya'ni ushlab qolmaydi insonlarni. Doimiy tarzda ko'rgan filmlarga qarab, orqada sun'iy ong hisoblab beradi. Qaysi kinoga moyilligi bor bu insonni. Yani men o'zim kuzatganman, Netflix o'zimga ham yoqadi. Nima uchun yoqadi? Sababi men ko'rayotgan kinolarga o'xshagan kinolarni chiqarib berishga harakat qiladi va sizlar yana ham ko'proq Netflixda qolasizlar va yana ham ko'proq obuna bo'lishga harakat qilasizlar. Bitta unda emas, misol uchun Google'da, misol tariqasida oddiy misol keltiraman. Google'ga kirib how to find my location deb o'zbekchada yozinglar. Ya'ni location'ni lokation emasda location deb o'zbekchada yozinglar, sizlarga chiqarib qo'yadi shundoq tepasidan. Sen buni so'ramoqchi edingmi deb aytib qo'yadi sizlarga tepaga va sizlar unga bosib tanlovinglarni qilishinglar mumkin, ya'ni to'g'rilashinglar mumkin. Shuni o'zida ham sun'iy ong bor. Chunki bu Pythonda tushuntirmoqchi bo'lgan narsam sun'iy ongga juda tez kirib ketasizlar birinchi navbatda. Ikkinchi navbatda sun'iy ongni men kelajak sifatida ko'rganim uchun ham bolalarga Python o'rgatishga qaror qildim. Chunki Pythonni o'rgansanglar, ham sintaksis C dan Pythonga o'tganinglarda dasturlash tilining ahamiyati yo'qligini tushunasizlar, ham Python sizlarga IT olamiga kirishinglarga juda ham katta boshlang'ich bo'ladi. Va Foundation kursidagi Python kursini o'zini tugatsanglar, Windows uchun istagan applikatsionlarni qilishinglar mumkin. Shuni va'da berishim mumkin sizlarga. Oxirida tugatayotganinglarda Pythonda sizlar Windows uchun dastur yozib, ovozinglar orqali bilmayman Siriga o'xshagan kichkina applikatsion qilishinglar mumkin dastur. Ya'ni sizlar salom desanglar, sizlarga salom desin. 2-3 marta to'ldirasizlar. Buni orqa foni juda ham katta ish bo'lib ketadi, lekin qilishinglar mumkin. Yoki bo'lmasa ovoz to'ldirib oladigan dasturlar qilishinglar mumkin. Rasm tushirganda yuzda aniqlaydigan dastur qilishinglar mumkin. Bilmayman, rasm tushirganda biza e'tibor qilmaydigan narsalarni ko'rsatadigan applikatsion qilishinglar mumkin. Yoki qanaqadir rasmlar bo'ladi, oq-qora rangda bo'ladi. Bilasizlar, buni juda mendan ham yaxshi bilasizlar. Bu anchagina eski narsa. Siz shuni qilib qo'yishinglar mumkin. Oq-qora rangdagi rasmni rangli rasmga chiqarib beradigan. Bu oldinlari bu texnologiya pulga sotildi. Ana undan keyin Python orqali open source holatga chiqarildi. Undan keyin pulga sotilish to'xtatildi. Python orqali bemalol qilishinglar mumkin. Shuni o'zini bemalol qilishinglar mumkin. Va aytganimdek, C da mashina kodiga yaqin til bo'lgani uchun C ni o'rganasizlar, undan keyin Python o'rganasizlar va sizlarning oldlaringda hech qanaqa to'siq qolmaydi. Istagan yo'nalishingizga bemalol suzib kirib ketishinglar mumkin va juda tez o'rganasizlar. Najot Ta'lim.